avjida mana. Ko'ylaklar hamma yoq arzon bo'lib yotibdi. Bozor arzon. Bek baraka bozorida. Mana hamma yoq arzon. Bek baraka bozorida hamma yoq like bosib obuna bo'lamiz. Hamma yoq arzon deydi. Bek baraka bozori. Mana. Подписка like bosamiz mana. Bular mana 50 ming. Parşimirka. Mana Bek baraka bozorida. Oldingi narxi 65 ming, hozirgi narxi 45 ming bo'lib ketdi mana. Двойка. Yashang opa. Mana оптом narxi, доставка lari bor. Bek baraka bozorida mana. Mana Bek baraka. Оптом talama bo'lib ketdi. Talama bo'lib ketdi mana 45 mingdan двойка. Bozimi bilan. Bek baraka bozorida hamma yoq arzon bo'lib ketdi mana. Laykni bosib obuna bo'lib tarqatamiz mana. Mana hamma yoq arzon bo'lib ketdi mana. Оптом ga 35 ming. Доставка bormi opa? Bor. Bor? Qilib berasizlar? Bo'ldi mana. Доставка bor, nomerlarni beramiz. 42 mingdan. Material nima aka? Shtampil papka. Штапель, poplin. Доставка lar bor a? Доставка lari bor. Оптом mana talamash bo'lib ketdi mana. Oho, talamash. Rang, размер hammasidan bor mana. Kelaveringlar. Bek baraka bozorida. Rang, размер lari bor mana. Доставка lari bor. Оптом ga 42 ming. Bek baraka bozorida оптом joyidan mana so'raganlar. Yosh qizchalarga, bolalarga, bolalar kiyimi оптом. May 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 kiyadi, Qaranglar, kiydiramiz. 28 mingdan. Ko'ylak kerak bo'lsa, mana mana shu. Mana shundan bor 55 ming. Доставка lari bor, размер. Размер lar bormi? Bor, 60 gacha bor. Размер lari bor. Narxi nechi pul? Narxi 55 mi? 55 ming. Bu nechi pul opa? 120 mi? 120. Bularchi? 120 u ham. Markizalar. Yaxshisi. Markiza. Hamma размер lardan bor ekan. 60 gacha bor. Bularchi? Bu ham Оптом olsa 120. tushib berasizmi? Ha, tushib beramiz. Оптом olsa tushib beradi. Faqat mana bu ko'ylak 55 mingdan ekan. Bek baraka bozorida. Nechi pul bular? 70 berolmam. 70 dan. Donagami? Оптом ga. Donaga nechi pul? Mana 120 mingdan двойка lar mana. Tozasidan 50 dan 60 gacha размер bor ekan. 120 mingdan доставка lari bor. Размер, ranglar bor.